Kelin. Voy, labbay, amma. Oyjon. Kir mashinada kirlar yaxshi yuvilmabdi. Qo'lingizni yuvib qo'ying. Voy, oyjon, bilasiz-ku, bolaligimda qo'lim singan, manga mumkin emas. Uf, akamni qizini o'zim kelin qilganman deb bo'lmasam o'zim bilardim. Kelin, bugun ovsiningiz ishlari ko'payib ketibdi. Bolalarni bog'chadan o'zingiz olib olasizmi? Voy, oyjon, bilasiz, yoshligimda oyog'im ko'p singan, o'shaning uchun yurish mumkin emas. Так что ololmayman. O'ziga ko'ylak kerak bo'lsa, bozorni yetti круг aylantiradi. Tavba. Kelin, Labbay, oyjon. Haligi Voy, aytavering, oyjon. Kechga baliq qovurib qo'ying, yaxshi ko'raman-da. Voy, oyi, baliqdan mana ko'nglim ayniydi, qovurolmayman. Restoranga olib borsa, to'rtta balig'i paqqos tushiradi. Mana bu yerda qovurgin desa, hidiga ko'nglim ayniydi deydi. Voy, tong sahar 11 da oyjon, nima qilyapsiz bukilib? Va tez kelin, stolni ko'tarib turing, gilam to'g'irlamayapman. Voy, oyjon, mani грыжа m bor-ku, menga mumkin emas. Kecha ariqdan 10 ming so'm pul topib olib, yetti dumalab bukilib olib yuruvdi. Грыжа si qayerda edi? Sandan ham, mandan ham, undan ham, bundan ham qolar bu dunyo. Kelin sochini tuzayotishini qarang. Hoy kelin, sochingizni yig'ishtirib oling. Keling, bo'lmasam o'zim chiroyli qilib o'rib qo'yaman. Voy, oyjon, mani sochimga tegsachi to'kilib ketadi, kerak emas. Voy, oyjon, nima qilyapsiz? Sochlarimga oq qoralabdi. Краска ga bo'yayapman. Nima краска ga? Ekler краска si. Kelinlarim xunuk bo'lganga yarasha man chiroyli bo'lib yuring. Omad. Voy, oyjon, sochingiz biram zo'r bo'pti, ranglarini. Ha, siz ham ekler краска ga bo'yab shampunlarda yuvsangiz, sizniki ham zo'r bo'ladi. Voy, oyjonim, jannatim, qaynonam, mani ham sochimni ekler краска siga bo'yab qo'ying. Sochingiz to'kilardi-yu, tegsa. Sizniki tegsa o'sib ketadi. Qani, bitta oyjonsiga rahmat devoring. Oy, rahmat desam jag'im og'riydi-da.